Assalomu alaykum hammaga. Bugun yana bir partiya mollarimizni qabul qildik. Ko'ringlar mana shuni. Buni o'tgan hafta obzor qilgandim. Joylashgandim Telegram kanalimda. Buni oldik. Zakazga keldi. Shu rangi oxirgisini oldik. Bu dvoyka bo'ladi, mana qanday yubkasi bor. O'zini tepa pas. Narxlari $75. Kargosi alohida. Kargosi 1 kilo 300 chiqdi. Kargosi nomeriga $100 ga yaqin, lekin $100 ga bormaydi. Keyin bu karnigan olganmiz. Buni lazerda firma bu, juda ham zo'r, flash. Ko'ringlar, materiallar ham yaxshigina. Bu kargosi bilan birga $70 ga yaqin kelyapti. Barralari chiqmaydi, barrasi o'zi bilan qo'yilgan. Yaxshi narsa bu ham. Belida tasvirlangan michilliklari bor. Ichlari ham mexli bo'ladi. Mana. Keyin kostyum bor. Kostyum o'zi juda zo'r. Buni qayta olyapmiz. Yaxshi firma bu ham. Buni narxi $75. Kargosi alohida. Kargosi rolni 1 kilo chiqyapti bu. Ko'rsataman. Ko'ringlar. Yaxshi narsa, olinglar, tavsiya qilaman buni. Keyin naskilar bor. Yana kecha qo'ygan plashimdan olganman. To'yga hadiya uchun shunaqa narsa oldilar. O'zlarining ehtiyojlariga pastel. Keyin yana bitta pastel bor. Shundan olganlar. Mana shuni kargosi ko'pchiligiga qiziq. Ko'rsatib o'taman. Yani 3 kilo çıktı. Tan narxi buni $65. Kargosi 3 kilo chiqyapti. Victoria's Secret'larim bor. Bu bor. Bu ham pastel bo'ladi. Ochilmagan mana. Bu ko'kda turibdi. O'zinglar uchun olsanglar bo'ladi. Bunaqa narsalar donalar bor. Ya'ni 4 kiloga yaqin bu ham. Ko'ringlar. Bu hafta ko'proq Perlondan naskilarimiz, ko'p tovarlarimiz Toshkentda qoldi. Donali ko'ylaklar bor, aralashqil olsanglar bo'ladi shundan. Ichki kiyimlar bor. Ochilmagan yana tovarlarim bor bu yerda. Ulgurmadim. Bunga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.